Yoz ajoyibda. Mazza qilib dam olasan. Menga ham yoz juda ham yoqadi. Yozda mazza qilib muzdek suvda cho'milish mumkin. Riki? Unday bo'lsa nega o'tiribmiz? Qani ketdik, mazza qilib cho'milamiz. Ketdik unda. Qanday soz bo'lsa yoz do'stlar bilan o'ynaymiz, tabiatdan quvnaymiz, salqin havo, toza suv yurakka berar huzur. Shunday tiniq bu suvda cho'milmoqlik qanday zo'r. Yordam! Yordam bering! Yordam! Yordam! Bolalar, tezlashinglar. Bolakayga yordam berish kerak. Yordam bering! Yordam bering! Yordam! O'g'lim, Bolajonim, Yordam bering! Qutqaring! qutqaringlar. Xavotir olma bolakay, seni hozir qutqaraman. bolajonim. Katta rahmat senga. O'g'limizni qutqarib qolding. Jasur mashina ekansan. Sendan minnatdormiz. Rahmat senga. Arzimaydi. Bolakay, sen endi ehtiyot bo'l. O'zing yolg'iz katta daryoda cho'milma, xo'pmi? Xo'p, boshqa yolg'iz cho'milmayman. Men mangalchi ustaman, pishir kuydir sevaman, mazali taomlari yoqtirar o'rtoqlarim. Yeb qoling-yu ob qoling, taomimdan yeb ko'ring. Yeganlardir darmonda, yemay qolmang armonda. Voy! Yong'in! Yong'in! Yordam bering! Yong'in! Yong'in! Kim bor? Yordam bering! Yong'in! Yong'in! Yordam bering! Voy! Rahmat senga Lili. Sen bo'lmaganingda yong'in kattalashib ketgan bo'lardi. Yaxshiyam vaqtida yetib keldingiz. Arzimaydi. Axir bu mening vazifam-ku. Tabiat qo'ynida dam olish juda boshqacha-da. Mayli do'stlarim, yaxshi dam olinglar.